Assalomu alaykum, qadrli ustozlar. 2022-yilning 10-11 avgust kunlari Toshkent shahrida o'tkazilgan Ustozlar milliy forumining guvohi bo'ldik. Ushbu forumda Surxondaryo viloyatidan amaliy fanlar shubasi tasviriy san'at yo'nalishida ishtirok etish menga ham nasib qildi. O'zimni tanishtiradigan bo'lsam, men Surxondaryo viloyati Dinov tumanidagi 50-umumiy o'rta ta'lim maktabining tasviriy san'at va chizmachilik fani oliy toifali o'qituvchi Tursun Baxtir Ubaydullayevichman. Mazkur forum doirasida egallagan barcha bilim va ko'nikmalarimni viloyat va tuman miqyosidagi avgust seminarlarida ustozlarga ulashish maqsadida o'z ijodiy burchagimda ish olib bormoqdaman. Shu o'rinda Respublika ta'lim markazi metodisti Barno Yunusova, tasviriy san'at fani darsligi mualliflari Dilnoza Mirhakimova, Sakina Muhammadjanova, Respublika ta'lim markazi dizayn bo'limi boshlig'i Sarvar Farmonovlarga amaliy yordamlari uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Forumni tashkil etgan Xalq ta'limi vazirligi, Respublika ta'lim markazi hamda UNESCO xalqaro tashkilotiga forumda ishtirok etgan barcha ustozlar nomidan tashakkurlar aytib qolamiz. Men tasviriy san'at bilan birgalikda ko'ngil ishi sifatida she'riyatda ham qalam tebratib turaman. Ustozlar forumini ham she'riy misralarda tarannum etdim va ushbu she'riyatni sizlarga havola etaman. Ustozlarning forumi qanday ajoyib bo'ldi. Yangilangan metodlar shunda g'aroyib bo'ldi. Ziyo istagan qalblar keldilar tog'lar osha. Ortiga qaramayin, Toshkentga boray shosha. Intercontinental degan mehmonxona turibdi. İki qavat xonasin ustozlariga berdi. O'zbekiston sarhadin yetib keldi ustozlar. Alarning shul qalbida yangrab turar mumtozlar. Vazir janob keldilar. So'zladilar nutqini. Zalda shunda porladi ma'rifatning uchquni. Zamonaning zayliga bugun qarab boqinglar. Jahon ayvonlarining